Video boshlanishdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Bu mening kontentimni yanada ko'proq chiqarishga yordam beradi. Video davomida ozgina qochishlar bo'lgan, keyingi videoda bularni to'g'rilashga harakat qilaman. Siz esa bu videoni oxirigacha ko'ring. Oxirida juda ham qiziq narsa sodir bo'ldi. Men video davomida 3000 sonini yozib qoldirganman. Siz buni topsangiz, bitta sizga sovg'a bor. Unda bo'lmasa videoga keting. Yo, barchaga salom do'stlar. Men Liancho Minecraft. Bugungi videomizda men qishloqlar va qaroqchilarni bir-bir urushtirib ko'raman. Bugun videomizda mehmonimiz bor, har doimgidek ukam sonlash. Bugungi videomizda hozir shu turib o'tganlaridek villagerlarni urushtirib ko'ramiz. Qaysi bir komanda yutar ekan. Qaysi biriga boyatliq bo'lsa, villager yoki villager. Qishloqi bilan yo qaroqchi. Qishloqlar like bo'lsin. Do'stlar, bizning birinchi jangimizdan raundimiz qachqana isharaqa. Golim bilan o'yinda qaroqchi urush qiladi. Ukam, sen qaysiga o'z berasan? Galimgami? Unda men qaroqchilarga. Bu nima? Hol. Do'stlar, bitta galimga 7 ta qaroqchi qaysi yutadi? Shuni kommentariyaga yozib qo'yinglar. Sen galimingni ozod qil, men bilan ozod qilaman. Desangiz ozod qil. Da ketdi bular o'zi. Desizmi? Galim qani? O'zi-ku. Bilmadi, yo'qolib ketdi. To'xta, o'zim tuxumni olaman. Urma. Böyle toptu. Ana böyle. İki tutara gitmedik oğlum. Bot mu ne özü bu? Tamam. Namanısını olamam o zaman. Şimdi face'sini olamam. Babur şuna bırakayım. Ana. Bir öldüremiyor mu? Ana. Давай. Qaroqchilar давай. O kelni mag'rur bo'lsa. Ha bot. Qo'lga galami. İkinci round. Mana bizning ikkinchi raundimiz nechtadir qilichli qishloqiga va qaroqchilar. Normalda kuchaytirilgan qaroqchilar. Uka, sen qaysiga o'z berasan? Qaroqchilargami yoki jitlargami? E'tibor bermaysiz, telefon ozgina qo'tyapti. Ukam ana qaroqchilarga o'z beraman. 1-0 hozirgida. Davay. Mana talpa boshlanib ketdi. Mana quchoqlarim qani? Nima yo'q-ku. Ana gelen ağlaman tamam. Davay. İbi. Ana. Botlar qo'ling kifras. Nasıl spor qilsangiz? Qittigina. Oha, o'zi bitta bandit ismon qildi tamam. Ana buni gelen alni. Ben bilmayman, dur no. Dur kattacha. Ana kexa. Davay, ketdi. Do'stlar, video sizlarga yoqayotgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. İbi. Keyifli fras. Talpa. Joyga o'tkazib
Olsun qıtıbararoq qilamiz. Menikilar uyutmoqdami yo'q desam, bu o'lmaydi-ku bu. Botlar. Yana spam qilingsiz shansini. Yana spam qiling. Ketik tamam bo'lmaydi ber. Yuqori bo'lmaydi endi bularni. O'tiqdalarga nima qilamiz? Ayaqlarimiz ketdik. Nima qilamiz? Mana urishtiramiz. Aytgan gapir. Qarang. Bazacha qilib urishtiramiz, bazacha qilib. Baza qilib urishtiramiz, baza qilib. Kerak yo'q. Ana shunchasiga ikkita galin. Qo'ying spam qilinglar. Shunchasi ikkita galin, spam. Davay, bos. Video ketyapti-mi? Davay ketyapti. Davay ketdi. Qani kim tartibsizlar? Xo'p, uchtagina olib ketdi. Talpa. O'tirsa kim tarafidasan? Men jiddiy, hozir qishloqda. Mana nigircha. Böyle harayda talpa o'lib yotibdi. Senga yordam beraman. Ana ular tuxumi menga. Uka botsan-ku, botsan. Ana menikilar yutdi. Eshigimizda balo o'ynaysiz. Galemini uchib yuribdi. Galim qanday tez yuribdi-da. Tezlik damoqda ichgan bu. Sonik. Sondik. Buni ko'ringiz, aroqchalar kerak, aroq. Aroqchalar marki-ku. Mana shu bilan belgisi bilan. İyi ama. Normal tuxum olayman. Yürü berdan ketdik bilmaydi ber. Qo'ya berib bu bo'lib. Ketdik. Ular oxlamani keyfli-chu. Sizni kelgan bilmayman. Keyfli. Bu billahi bu. Billahi. Ne olur. Ana. Orqadan hujum qilishyapti. Evib ketdi bavrim. Nima qilding? Do'stlar, biz oxiriga pep yoqmoqchi bo'ldik. Urmaqani, qashqani ku. Oxiriga pep yoqmoqchi bo'ldik. Ay o'zi kim yutsa, ya'ni men yutsa obuna bo'lasizlar, Firoz yutsa, ukam yutsa like bo'lasizlar. Har doimgidek. Davay. Yana bular nima qilishyapti? Beqan spam bo'lishibdi. Kamera bo'ldi. Olma desem ham o'lding ya. Qoch. Qochamiz. Qochdi. Ke. Ey jo'nim, qochdi. Merak ko'rishmisa? Shuni yo'qlayam ushlab olaman, 3 kunga ushlab olaman. Bot
bot. Bitta gaplarda vasiga botsan. Direkt. Baki sen. Baki. Baki ki koçun ora. Koçma. Молодец. Ma. Yani koç. Stop. Siz YouTube kanalı açdınız. Videolarınız için qayerdan sifatli previewlar topishni bilmayapsizmi? Unda sizga Abdurauf okamni tavsiya etaman. Abdurauf okam sizga chiroyli sifatli previewlar tayyorlab beradilar. Abdurauf okamizni qayerda topaman deb o'ylagan bo'lsangiz, kommentdagi silka orqali kirib, o'zlarining Telegram lichkalariga o'tishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, pastdagi nomerlar bilan aloqaga chiqishingiz mumkin.